katke borç olduğunda sonra oluşardı. Siz yenge adım mısınız değil mi? Neden senin abi kitayımı Türkiye'ye gidip ki? Az gene bir hafta işlep Kore'ye organı içi ki yaka gidemem dedim. Bana kırık geldiyiz. Kaleye gel bu hayat. Değil mi? Kız bağlamadıyız. Kız bağlamazdım. Beşte bala giyereyiz mi? Hiç beştesi bile bok görüyor musunuz? İnleme çıkı aldı istiyizde yine. Yo yo yo. Salam aleykum dostlar. Kadırdanlar. Sıradan Kamin ve Kamtan Zuhud'dan. Ve asla her dönemdik. Kamin'in kanalını yani Zuhud'dan fitsal kanalını tamoşa kale yaptılar. Hullas kalan dostlar. Bugün yana fahşeler avı. Bunga albatta bizi mecbur kılış yaptı. Ve biz kalamız. Kanyaşta. No, albatta o'tgan safargi videoda qo'llab quvvatlaganingizlar uchun rahmat. Bu yerga ham tashrif qo'llab quvvatlaysizlar deb o'ylayman. Like bosib qo'yamiz. Biz podpiska ko'ramiz. 100 mingtaga ozgina qoldi. Shunga podpiskani maksimal darajada bosinglar, shunda 100 mingtaga yetib olaylik tezroq. O'rtoqlar albatta qiyin bo'lmasa. Xullas kalom do'stlar, nima demoqchiman? Bugun ko'ramiz kim uchraydi, kim uchramaydi, nima bo'ladi, vaziyatga qarab chetki video olishga harakat qilaman va ko'ramiz. Şu joyda qisqagina reklama. Xullas dostlar, omad silkasi kommentariyada bo'ladi. Hoziroq ro'yxatdan o'tib Zuhriddin promo kodini kiritadigan bo'lsangiz, albatta sizga 5 milliongacha bonus berilishi mumkin bo'ladi. Albatta ro'yxatdan o'ting, soqqani qiling, xullas kalom maza qiling, bilganingizni qiling. Masalaga tavsiya qilaman. Kommentariyada shu o'tamiz. Promo kod Zuhriddin. Hammaga rahmat. Mana bu ketishda haqiqiy ovchi bo'lib ketaman deb o'rtoqlar. Bu geçişte hakiki ovcu olup getirmem de var o. Doktorga bitti. İyi korumasın la. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Şile attılar mı? Ha şile yapmışsın. Oh oh. Dengem yok şergen selam aleyküm. Ha gel hayır gibi başlıyor. Karutçuk. 5 tane balamız. 5 de? Da. Ha. Liboy anakayı kere. Ha, bolu orada ki neç pul biraz pulini versen siz bol? Pul neç pul sorarsınız? Ben bilmiyim anda, neç pul edersin? Kim biledi? Hop, siz aydın ki? 100 veremem bol adam. Aka, az gene koşun ye. 200 veremem bol adam bu. Baktı bol adam. Oturayım. Asan ki önergensin. Assalamu aleyküm. Aleyküm. Ha, pulunu verseniz bu da ki. Oynayınız yapsın benim. Benim, benim yap. Kayakta o zaten. Kayakta var mısın? Abi şimdi katke barışı olduğunda sonra oluşardı. Siz yenge adım mısınız diyeyim ben? Ha, ben yendik kıldım da ki. Yendik yaptım da. Karakılı bu yenge. Karakı mesela de interesini de. Bana siz yenge boşladım da siz ha. Ha. Tazbirkarlı faaliyetinizi. Ha. Kanakım kirdiyiz. Burası da köçeye çıktıyız mı hazır? Yok indi. Lugonalarım maslahat verdi de miyim ya? Nemedin maslahat verişti? İşlep kur dedi de. Kanak kalın. Kanak. Sen nemedin boru geçişti. Şunu ettiğim ben gibi. Turdiyiz. İndi. Neme sebep buldu mesela. Yok. Bak pul sebep bu ya. İndi Toshkent'e geldim de ki. Ha. İndi az yine kinalıp kaldım. Kiyin dikti lugonalarım borttu. Nemedin işte öyle? Ular menga aytdi, shunaqa oson ish, keyin men qiziqdim, nima oson ish desam, shu chiroyli kiyinib bo'yanib biz bilan turasan dedi. Keyin mashinada o'zlari ketdi. Hozir siz bir o'zingiz turibsiz-ku? Endi do'konlarim ketdi-da, men o'zim qolib ketdim-da. Ha, siz hech kim olmadimi? Olmadim emas, endi olib ketdi-da. Ha, ha, ha. Men qolib ketdim. Xo'p. Vachiy var, var. Interesni de, hozir siz yomon ekansiz. Nega? Yo, endi-da. Karayın. Tamam. Bana kırık geldiyiz. Kaleye gel bu hayat. Şimdi... Yakşı... Şimdi iş yok mu? Lekin... Anakası... Pulu yakşı. Pulu yakşı da şimdi. Yok. Şimdi hama haracatım yeti yaptı da. Oldun yetmez mi? Oldun yetmezdi de. Bunun kayardan tabi... Siz haracatıysın ne mi ozu? Şu, ben mi? Da. Ne mi haracat kılasız mesela? Kine ben... Üyümge pul veremem. İşliyemen. Akökez, üyde gireyim. Otez, onez. Yaşız ne için yazıyor? Yok, otam yok da. Murgayı güdeyiz şekilde yalı. Küçük nesil. Şimdi 21'e kırdım da ki. 21. Yok. Üyeyim.
Endi uydagilarga anaqa uydagilarga ishlatman dedim. Ha, uydagilar sizni kafeda ishlaydi deydi. Oygina hech biljonada siz kafeda ishlab uydagiluvchi. Endi ishlabman-ku, endi hozircha o'tgan hafta 100 dollar berdim. Ha, bizdan o'tgan hafta bitta pochim bo'ldi. Ha, 100 dollar berdim. Mana qarang, bu yo'lga kirguncha o'zi siz nima qildingiz? Nima, qiz bolami dedingiz? Yo'q, endi qiz bola emasdim. Xo'p, qiz bolami dedingiz? Qara qilib u yo'qotib qo'ydingiz u qizlikni. Yetim bo'lardi meni. Ha. Keyin u aytdi-da, menga Toshkentga kel dedi, o'tgan yili. Ha. Keyin nega desam, aylantiraman seni dedi-da, men ham Toshkentda o'qishdaman dedi. Keyin men keldim. Keldim, keyin shu aylanib yurdik. Keyin menga ichirdi. Anaqa klubga boruvdik-da. Birinchi kundan kelib klubda yurdinglar. Yo'q, u bilan qishloqda ancha vaqt anaqa gaplashib yurardik, o'zi sevishib yurardik. Keyin u Toshkentga ketuvdi-da, u Toshkentda o'qirdi-da. Keyin keldiz uning orqasidan. Shunga, ha, keldi-da. Uydagilarga endi duganamnikida man dedim-da. Keldim-da. Shukun kelardingiz. Ya, keldim-da, keyin shu aylantirdi. Aylantirdi. Qabardi. Aylantirdi. Keyin shu shunaqa bo'lib qoldi-da. Keyin siz bu yo'lga kirib ketdingiz. Keyin o'zim Toshkentda yashashni xohladim-da, aka, menga. Endi. Balam-balam binolar yoqdim. Ha, yoqdi-da. Svetlarni qarang, chiroyli. Ha, qishloqda yo'q bunaqa svet. Ko'z qattansiz. Aka, keyin men Chilonzorga tashib qo'ya olasizmi? Men sizni yaxshi bilmayman-da. Sizni anaqa Yandex'dan chiqarib yuboraman bo'ladimi? Yandex taksi mi aka u? Da, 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 taksi. Taksi. Duganlarınızın maşinası var mı diyeyim anca? Buna kadar taksiyle bilmiyor musunuz? Duganlarım değil mi? Ha, bu arada. Aa. Yok, bir tanesi de var, bir tanesi yok. Şimdi atıp ben kim? Ulayım, şu yol bile alışken bir maşinam. Yakında geldim de. Bitti, bitti duganım Türkiye'de işlep geldi. Uni ancha tajribasi ko'p ekan. Maslahat berdi. Salom do'stlar. Xullas qaroq eng yaxshisini doim masala kelinami? Buni juda ham yaxshi bilasizlar. Xullas qaroq bu reklamani ko'ringlar, o'tkizib yubormanglar, chunki juda ham foydali reklama, sizlarga yaxshigina foyda olib kelishi mumkin bo'lgan reklama. Xullas qaroq reklamani ko'ramiz. Assalomu alaykum. Ey ajoyib yaxshi bir o'yin tashkillashtirdik. Do'stlar, 13 ta avtomobil va ulardan tashqari pul yutuqlaridan iborat. Bu Instagram profilimizga obuna bo'lib, eng qiziqarli kommentariy yozgan insonlarni 100 tasiga o'sha bilet topshiriladi. Biletimiz narxi atigi 1000 rubldan iborat. Ismingiz va doimiy ishlaydigan telefon raqamingizni yozib qoldirishni unutmang va biz sizga bilet raqamingizni jo'natamiz. O'yin oldidan barchangizga omad tilayman. Ozgina bu yerda ishlab ko'raychi, o'rganaychi, keyin yerga ketaman dedim. Ha, siz hozir hozir praktikada ekansiz-da? Ha. Student. Ha. Maza, zo'r. Chotki. Mochni. Так. Bu yerdan nazorat qilib olmas ekanmi? Shunaqa, endi nima deyman sizga? 5 ta bolaga yaraysizmi? Hech 5 tasi bilan bo'lib ko'rganmisiz? Indamay chiqib oldingiz tezdagina? Yo'q, endi. Pulni berasizmi? Yo, baribir 5 ta 5 kishi kelyapti. 5 kishi, hozir siz 5 ta odam o'ylab ko'ryapsizmi? Siz gruppavoyga ham rozi bo'lardingiz? Yo'q, endi gruppavoyga demadim-ku, aka, o'zingiz ham gruppavoy demadingiz-ku. Siz menga faqat 5 ta kishi dedingiz. Menga do'konlarim aytganda anaqa bitta-bitta kirishadi. Gruppavoy bo'lsa, do'konlar aytadi, anaqa bu narxi ham sal qimmatroq bo'ladi deydi. Men qatdan qayrilish bor edi, mana shu yerda mana zo'r bilmayman-da. Mana bitta razvor edi yonida. Ha, o'na razvor.
ben mi? Ben ne iş kılamam? Ben şunu siz... Gök gökü de şu... Eğlenip duramam da. Bir kaç adam mı? Kırklarda eğlenirsek. Ben de demedim sen. İsminiz ne? İsmim... İsmim Mirzaxit. Mirzaxit mi? Yakışın. Benimki Nadir. Sizinki Nadir mi? Ha. Zor. O'zingiz so'ramadingiz kechirsin. Endi men ko'pincha ism qiziqmasdi, qanaqa bo'lishi qiziq. Aytib qo'yibman-da. Xohlasangiz nomerimni olib qo'ysangiz, keyin kerak bo'lganda o'zingiz telefon qiling. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xabarlashamiz siz bilan yana menimcha. Ammo sizga yaxshi maslahat, singlim. Bu ishdan qayting, siz yangi ekansiz, sizga maslahat. Gunoh bu. Bu yomon bu. O'tta yomon. Oqibati yomon bo'ladi. Aytib qo'yaman sizga singlim. Endi hayotda gunohsiz odam yo'q-ku? Endi bilib turib gunoh qilmaydi ko'pchilik. Ko'pchilik bilmay qiladi, majbur bo'ladi. Endi sizda yo'l bor-da. O'shanga ja chiroyingizcha unaqa emas ekan-u, lekin endi har qalay kimdir oladi-da sizni ham masalan. Shuning uchun nima qilsangiz bo'ladi-da, hali kech emas. Tushunasizmi? Shu sizga gapiraman. Hayot ko'rsatadi aka. O'ylab ko'raman-da. Tak. Shunaqa. Ammo Turkiyaga ketsangiz, ammo hamma yo'q barbod bo'ladi. Nega? Ha, endi yaxshi ishlaydi-ku, qarang, dugonam mashina oldi. Mashinaga qarama endi. Gapir, tushuntirish befoyda ekan-da. Tak. To'g'ri gapirdim aslida. Bilmasamiz qayerdaymiz. Mana shu nimada? Yo'lda. Qarang, mana shu qorong'i ko'chalar ekan-mi, juda. O'zi ham sizni topish oson bo'lmadi. Nega? Uzoq izladim-da, baxtim. Dugonlarim aytibdi-da, shu yerda tursang bo'ladi. Yangi joy deb. Yangi joy. Men qara red betlar kelib qolsa nima qilasiz u? Ana ko'pchilik shu strik bo'ladi. Siz nima qilasiz bechara? Menmi? Ha. Bilasam hali kelmadi-ku. Bilmayman, motor yuryapman u. Sirozor qilib qo'ya qolar ekanman, ko'rinish. Alo. Red bo'lsa nima qilasiz? Bilmasam, menga hali tushmadi. Red anaqami, militsiyalar keladi. Da. Qayerdansan deb so'raydimi? Da. Qayerdanligimni aytaman. Yo, qarang, kari yarim kechasiz-ku, nima qilib yuribsan deydi. Turibman, o'rtoqlarim kutyapman deyman, keyin o'rtog'inga qilib ber deydi. Qilib beraman, keyin o'rtog'im o'zi biladi bu yoqni. Ha, o'zi kelib olib ketadimi, yoki yaringa tushuntirib qo'yadi? Yo'q, telefon qiladi, keyin bo'pti deb qaytarib beradi-da, keyin ishlayver deydi. Yo'q. Endi unaqa emas, militsiyalar bilmaydi narsani. Prosta anaqa dugonam kutyapman deyman, keyin ham dugonang deydi, kelyapti deb telefon qilib beraman. Dugonam, ha, men boryapman, rosta meni kutyapti deydi. Osonmi shunchalik? Endi menga ikkitagina militsiya kelganda. Molodesh, molodesh. Endi men tushunmayman-ku. Dugonam o'rgatdi. Bitta opa bordi bizda. Opa, aytganda. Opa nima chaqirasizlar? Opa deb chaqiramiz. Prosta opa. Ha. I всё. Ha. U opa bizni boshlig'imiz ekanda. Ha. Do'laydi ustingizdan. Opaga nech pul berasiz masalan hozir? Gaplashib, mana gaplashdik siz bilan. Bilmayman, o'zi shuncha berasan deb aytadi, shuncha so'm beraman. Masalan 200 dollardan nech pul berasiz? Endi 4000 beraman. 4000 so'm. U zashishat qiladi-da sizlar. Endi bizga baribir boshliq-ku. Axir nimaga boshliq? Borib turib sizga qarashib olmaydi-ku 5 ta bolaga. Yo'q endi. Misol uchun men anaqada dugonam menga o'rgatdi-da. Ha. Telegramda lokatsiya degan narsa bor ekan-ku. Hop. Borgan joying, ya o'sha borgan joyingdan tashlab qo'yasan deb aytdi, bo'ldi. Keyin nimadir muammo bo'lib qolsa, kelib bizni olib chiqib ketar ekan-da. Ali opa. Ha. Ha, o'shani uchun o'sha qachondir muammo bo'lib qolsa, opa olib chiqib ketish uchun siz unga pul berasiz. Ha, keyin biz telefon qilib aytib qo'yishimiz kerak ekanda, qayerga ketyapmiz. Keyin anaqa qachon chiqamiz, nech pulga gaplashdik. Siz aytmadingiz hozir.
o'sha ismdan chiqib qoldi-da, hozir aytib qo'yaman-da. Qani telefon qiling-chi. Siz opa bilan gaplashsiz, bir eshitmoqchiman-da. Nega? Endi zo'r gaplashsiz kerak hozir. Yo'q, siz qani? Qani? Gaplashsiz. Ekranni o'chirib qo'yaman. Assalomu alaykum, yaxshimisizmi? Ha, yaxshimisizmi? Opa, men ketyapman, men Nodiraman, tanidingizmi? Ha. Ha, qayerga ketyapsiz? Qoraqamish. Qoraqamishga ketyapsiz ekanda. $200 edi. Ha, ha. Ha, 5 ekan. Bo'pti, bo'pti. Молодец, молодец. Да-да-да-да-да. Зор. Қарай, сіз Ташкентті жақсы білмейсіз де шунда, тоғры? Ха, енді білемін, Чолонзорды білемін. Яқта клубқа бір екі мәрте бардық кейде. Шу, Чолонзорды білемін, тұрған жауымызды білемін. Ехе. Happy birthday to Anaqa keyin opam aytdi-da, pulni oldindan olish kerak deb. Berasan? Mana pul, mana turibdi-ku, tayyor pul. O'sha oldindan olish kerak deb, shu berib qo'ying. Так. Sizga bitta zo'r gap aytayman. Bugun biznesingizni o'ldiraman. Nega? O'shanga keyin tushunib olasiz nima ekanligini, nima uchun o'qib o'tayotganini. Yo'q, to'xtang-chi. To'xtang, shu yerda. Ayting. Ha? Ayting-chi. Nega? Ya prosta, короче, oz sekin tushib qolasiz-da. Hop. O'zingiz jamallab yetib olarsiz. Bormaymizmi? Yo'q, yo'q. Fikrimdan qaytdim, to'g'ri. Nega svetingiz yo'qmi? Nimaga? Yuzingiz ko'ray deganda. Mana menda bu. Bo'ldi. O'shanga yetib olasizmi amallab? Pulchi. Pul yo'l kirasiga beraman. Hozir ayoqda turganimda meni kimdir olib ketgan bo'lardi rosa. Nega endi aldasangiz olib ketyapsiz? Ya, qo'ying endi bunaqa gap. Hozir pul ham bermayman, hozir tushirib yuboraman hozir. G'alat qiliq qilyapsiz-da? E, nimaga? Olib ketishga olib ketdim. Ya, unaqa emas, g'alat emas. Normal, shu. Yoqqa borib turasiz, bering pulni. Ha, men 10 ming so'm sizga anaqaga. Nima edi? Yetib olish sizga. Hay, mayli, mayli. Tushundingizmi? Так, shu. Mayli, sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Yetib ola olasizmi ish qilib? Soat 3 bo'pti, 3. Bilmayman qayerdamiz. Men ham bilmayman Toshkentni yaxshi. Xo'p, xo'p, mayli. Battar bo'l. Men g'ashib bilmayman Toshkentni. Hatto bilmayman. Qarachi do'stlar. Shunaqa gaplar. Yana gaplashamiz sizlar bilan. Mana do'stlar, videorolikni ham ko'rdinglar albatta. O'ylaymanki, sizlarga yoqdi deb o'ylayman. Videorolik, voy. To'g'ri olay. Videorolik yoqdi deb o'ylayman sizlarga. Albatta, ko'chamizda, ko'chalarda juda ham redlar ko'p. Militsiya va ichki ishlar xodimlariga ming rahmat deb qolaman, lekin shunda ham amaliyotga yoqishlanib, biz tozalashga yordam beramiz. Qo'limizdan kelgancha xolis bir fuqaro sifatida. O'ylaymanki videorolik yoqdi. Bu gapni ko'p aytdim chota, uzr, lekin to'g'ri charchadim. Soat 4 bo'ldi. Ertalab 4 uje. Nihoyatda charchadim. Rostdan. 4 ga chov qilindi. Xullas kalom, do'stlar, o'sha har doimgi gap, qo'llab-quvvatlaymiz. Sizlarni qo'llab-quvvatlash bizdan yaxshi videoroliklar zerikmayapsiz deb o'ylayman. Instagram tarmog'im pastda atletka qilingan, если что, Telegram guruhi ochganmiz. Albatta o'tinglar, sizlarga yoqadi, yo'da zo'r-zo'r videoroliklar bo'ladi.
video rolik dedim ben. Suhbatla boladı. Toy suhbatlaşamız bile. Hamamız. Telegram grupa. Kanalmaz. Grupa. Xullas dostlar şunaqa gaplar. O'ylaymanki bugün ham kimdir zinodan qutqardik. O'ylaymanki bugün kimdir ishsiz qolgan bo'lsa ham, pulsiz qolgan bo'lsa ham, zinodan qutqardik. Shunaqa deb o'ylayman. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qillarni o'zingizga ehtiyot qilinglar. Ma'qulashga yotdim o'rtoqlar, hammaga rahmat.